Assalomu alaykum do'stlar. Kinoloha kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan bugun Barabanchi kinosi haqida gaplashamiz. To'g'risini aytsam, kinoning nomi Adirjimist, lekin buni tarjimasini topa olmadim. Tarjimasini kim bilsa, kommentariyada javoblaringizni kutib qolaman. Kino real voqeadan olingan bo'lib, videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilaman. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Kinoyimiz qahramoni Andrew Neyman. Andrew Shaffer nomli konservatoriyada tahsil oladi. U darsdan keyin auditoriyada mashq qilayotganda uning oldiga Terence Fletcher kelib qoladi. Fletcher shu konservatoriyada dars berib, shuning bilan birga Shaffer orkestriga dirijorlik qilib, eng kuchli musiqachilarni yetishtirar edi. Fletcher Andrewdan bir necha musiqani chalib berishini so'raydi. Andrew chalgan musiqalardan ko'ngli to'lmagach, auditoriyadan chiqib ketadi. Va ertasi kuni repetitsiya bo'layotgan xonaga Fletcher kirib, hamma studentlarni o'z chalg'i asbobida musiqa chaldirib ko'radi. Shu qatori barabanchalarni ham. Hammasini eshitib ko'rib Andrewga ertaga B16 auditoriyasiga soat 6:00 da bo'lishini aytib chiqib ketadi. Bu bilan Andrewni Shaffer konservatoriyasining asosiy orkestriga olgan edi. Andrew uxlab qoladi va kechga qoldim deb o'ylab auditoriya tomon yugura boshlaydi. Borib qarasa hali hech kim kelmagan va o'sha yerda soat 9 gacha o'tiradi. Soat 9 dan talabalar kelishni boshlaydi. Andrew bu orkestrda barabanchi yordamchisi vazifasini o'tay boshlaydi. Fletcherning birinchi darsdayoq qanchalik qattiq qo'lligini biladi. U Andrewga suvni uloqtirib, nega uloqtirganini so'raydi. Bunga Andrew bilmayman deb javob beradi. Fletcher esa uning yuziga urib, shoshilganligini tushuntirib qo'yadi. Va bu daqiqadan keyin Andrew astoydil shug'ullana boshladi. U kechasi bilan barabanda mashq qilar edi. Andrew musiqadagi har bir notani yodlab, u shu darajada mashq qiladiki, hatto qo'llari qonab ketadi. Bu orada Andrew Nicole ismli qiz bilan tanishib, uchrasha boshlaydi va shu tariqa oradan bir oy vaqt o'tadi. Bu orada Andrew ancha tajribasini oshirgan edi. Bir kuni Nyu-York shahrida musiqachilar konkursi bo'lib o'tadi. Bu konkursda Shaffer orkestri ham qatnashayotgan edi. Andrew bu konkursda barabanchi yordamchisi bo'lib o'tiradi. Birinchi chiqishdan so'ng orkestrga 10 daqiqa dam olish uchun vaqt beradi. Tenor ismli asosiy barabanchi notalar solingan papkani Andrewga berib ushlab turishini aytadi. Andrew esa uni stol ustiga qo'yib, o'zi 1 daqiqaga chalg'ib qoladi. Tenor kelganda papka stol ustida yo'qolib qolgan edi. Tenorni bundan juda ham qattiq jahli chiqib turgan paytda Fletcher orkestrni ikkinchi chiqishga chaqirib qoladi. Tenor Fletcherga sahnaga chiqa olmasligini aytadi. Fletcher, "Nega chiqa olmaysan?" degan savoliga "Xotiram chatoq, notalarni yodlab olmaganman" deb javob beradi. Shunda Andrew, "Men baraban chala olaman. Bu musiqani har bitta notasigacha yodlab olganman." deb sahnaga chiqadi va qoyilmaqom qilib barabanni chalib beradi. Ertasi kuni repetitsiyada Fletcher Andrewni barabanchi yordamchisidan asosiy barabanchi qilib oladi. Tenorni esa Andrewni yordamchisi qilib qo'yadi. Andrew Fletcherning ishonchini qozonish uchun u yana ham qattiq mashq qila boshlaydi. Buning uchun hatto yaxshi ko'rgan qizi Nicole bilan ham aloqani uzib qo'yadi. Bir kuni Fletcher boshqa bir barabanchini chaqirib, Andrew bilan solishtirib ko'radi. Andrewga esa bu narsa yoqmaydi. U kechasi bilan mashq qilib chiqadi. Ertalab repetitsiyada esa Fletcher auditoriyaga kirib, eng yaxshi shogirdi Sean Casey avtohalokatda vafot etganini aytadi. Sean mening eng yaxshi shogirdim edi. Sizlarni ham shu shogirdimga o'xshashinglarni juda ham xohlardim deb yangi musiqaga tayyorgarlik ko'rishni boshlaydi. Repetitsiya davomida Fletcher barabanchi tanlashda juda qiynaladi va 7 soatlik mashaqqatdan so'ng asosiy barabanchi qilib Andrewni oladi. Fletcher orkestrdagilarga ertaga soat 17:00 da Danellin shaharchasida ko'rishamiz deydi. Kech qolmasdan kelishini aytadi. Lekin Andrew ketayotganda avtobus g'ildiragi teshilib qoladi va Andrew mashinani ijaraga olib yo'lga chiqadi. Lekin mashinani ijaraga olgan joyida baraban tayoqchasi qolib ketgan edi. Fletcherni bundan jahli chiqib, agar 10 daqiqa ichida tayoqchangni olib kelmasang, o'rningga boshqa barabanchini o'tkazaman deydi. Andrew bunga rozi bo'lib, tayoqchasini olib qaytayotganda avtohalokatga uchraydi. Shunga qaramasdan Andrew vaqtida yetib keladi. Andrew avtohalokatda olgan jarohat sababli konkursda yaxshi qatnasha olmaydi
va Fletcher uni orkestrdan haydamoqchi bo'lganda Andrew uni jahli chiqib Fletcherga tashlanadi. Bu voqeadan so'ng Andrew Shaffer konservatoriyasidan haydaladi. Buni eshitgan Andrewning otasi jim qarab tura olmaydi va advokat yollab o'g'liga ruhiy azob bergani uchun Fletcherni sudga beradi. Sud yopiq tarzda bo'lgani uchun Fletcher kim uni sudga berganini bila olmaydi. Keyinchalik ma'lum bo'lishicha Fletcherning eng yaxshi shogirdi Shon Keysi avtohalokatda emas, balkim ustozi Fletcherning ta'zihi ostida o'zini osib qo'ygan edi. Sud jarayonidan keyin Fletcher ham konservatoriyadan ishdan ketadi va oradan bir qancha vaqt o'tdi. Bir kuni Andrew barda ustozi Fletcherni ko'rib qoldi. Fletcher Andrewga xabaring bo'lsa kerak, men Shaffer konservatoriyasidan ketdim deydi. Bunga Andrew o'zingizni xohishingiz bilan ketdingizmi degan savolga yo'q, talabalarimdan biri ustimdan shikoyat qilibdi. Lekin bundan xafa bo'lganim yo'q. Mana yaqinda GVC festivali boshlanadi. Meni o'sha yerda dirijorlikka taklif qilishdi. Hayot davom etadi deb javob beradi. Andrew Fletcher bilan xayrlashayotganda Fletcher unga GVC festivalida barabanchi yetishmayotganligini aytadi. Sheffer konservatoriyasida mashq qilgan musiqalari qo'yilishini ta'kidlab, Andrewni festivalga asosiy barabanchi sifatida kelishiga ko'ndiradi. GVC festivali yilda bir marta o'tkaziladigan eng yuqori festival bo'lib, u yerda eng kuchli ustozlar bilan birgalikda eng boy homiylar ham o'tirar edi. Andrew uchun bu judayam ajoyib, eng katta imkoniyat edi. Konsert boshlanishidan oldin Fletcher Andrewning oldiga kelib, "Nima? Men ahmoqqa o'xshaymanmi? Bu senligini bilaman. Sen meni ustimdan shikoyat qilgansan," deb konsertni boshlaydi. Boshlanganda Andrew shuni biladiki, chalinadigan musiqa umuman boshqa musiqa edi. Andrew sharmanda bo'ladi. Otasi uni tinchlantirayotganda Andrew ortga qaytib joyiga o'tiradi va uzoq vaqt tayyorlangan musiqasini chala boshlaydi. Andrew shunchalik mahorat bilan chaladiki, hatto Fletcher ham lol qoladi. Andrewga yordam bera boshlaydi va mahorat bilan konsertni tugallaydi. Fletcher hech qachon o'z shogirdlarini yerga urish yoki qasd olish niyati bo'lmagan. U shunchaki shogirdlarining ichidagi mahoratni olib chiqish niyatida yurardi va qisman bunga erishardi. Do'stlar, agarda video roligimiz yoqqan bo'lsa, like bosishni hamda obuna bo'lishni unutmang. Do'stlaringizga ham ulash esdan chiqmasin. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun rahmat. Sizlar bilan Sanjarbek Qurbonov bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling.